Qadimgi tabobatda aytilishicha, qoqigulning sutsimon shirasi uxlatuvchi ta'sir ko'rsatadi. Ilmiy tibbiyotda ham qoqo'ut preparatlari sedativ ta'sir ko'rsatib, uyquni yaxshilashi aniqlangan. Tajribalarga ko'ra, qoqo'ut ildizi va yangi barglarning suvdagi tindirmasi, qoqo'ut damlamasi va qaynatmasi antidepressant, ya'ni tushkunlikka qarshi ta'sir ko'rsatadi. Qoqo'ut neyrodegenerativ kasalliklar rivojlanishining oldini oladi. Qoqo'ut ekstrakti neyroprotektiv xususiyatga ega. Zamonaviy ilmiy tibbiyotda aniqlanishicha, qoqo'utning kuchli antioksidant xususiyatlari onkologik kasalliklarda yordam beradi. Qoqo'ut ekstrakti yo'g'on ichak saratonining oldini oladi. Bolalar o'sma kasalliklarida, sut bezi saratonida o'smaga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Sog'lom hujayralarga ta'sir ko'rsatmagan holda o'sma hujayralar apoptozini stimullaydi, ya'ni o'sma hujayralari parchalanishini stimullaydi. Qoqigulning yangi barglari qandli diabetda iste'mol qilinadi. Qoqigul ildizi gipoglikemik xususiyatga ega, ya'ni qondagi qand miqdorini tushiradi. Antidiabetik ta'sir ko'rsatadi. Qoqigul preparatlari oshqozon osti bezini zararlovchi agentlardan himoyalaydi. Qoqigul tarkibidagi inulin yo'g'on ichakka borib shifobaxsh mikroflora uchun ozuqaga aylanadi. Bu o'z navbatida hazmni, immunitetni yaxshilab, qand miqdorini nazorat qiladi, ortiqcha vaznni kamaytiradi. Qoqigul ildizi va barglarining ekstrakti gipolipidemik ta'sir ko'rsatadi, semizlik asoratlarining oldini oladi. Qoqigul barglarining ekstrakti semizlikda yog'li gepatoz rivojlanishining oldini oladi. Qadimgi tabobatda aytilishicha, qoqo'ut yeyilganda qon tupurishni to'xtatadi, sutni ko'paytiradi. Zamonaviy xalq tibbiyotida qoqigul barglarini yo'talda chekishgan. Yangi barglari isitmalarda, sil kasalligida yeyiladi. Qoqo'ut ildizi va yangi barglari gullashdan avval 1 soat davomida sovuq suvda tindiriladi va kamqonlikda, sil kasalligida ichiladi. Zamonaviy tibbiyotda aniqlanishicha, qo'qi ekstrakti allergik astmaning, tamaki tutuni ta'sirida o'pka to'qimasi yallig'lanishining oldini oladi. Qoqo'ut ildizining suvli va spirtli tindirmasi qondagi xolesterin miqdorini kamaytiradi, tomir intimasini mustahkamlaydi, aterosklerozda yordam beradi. Qoqo'ut ekstrakti tomirlar endoteliysining yallig'lanishiga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Qadimgi tabobatda aytilishicha, qoqigul zaharlanishda foydali. Chayon, ari chaqqan joyga qoqigul bug'latib qo'yiladi. Uzoq vaqt davomida sintetik dorilarni qabul qilganlar organizmini yig'ilib qolgan dorilardan samarali tozalashni istasa, qoqo'ut ildizining damlamasini ichishi mumkin. Quritib, yanchilgan ildiz qahvaning o'rnini bosuvchi xushta'm ichimlik bo'ladi. Qoqigulning sutsimon shirasi ona suti bilan aralashtirilib, ko'zga qo'llanilganda ko'z nurini yaxshilaydi, ko'zdagi oqni ketkazadi, yaralarni tuzatadi. Qoqigul gullaganda 3-5 dona guli iste'mol qilinsa, ko'zga quvvat beradi. Yevropaliklar qoqigul gullaridan murabbo, asal tayyorlashadi. Xalqda qoqo'ut ildizi va yer ustki qismidan tayyorlangan damlama qonni tozalovchi vosita, podagrada, bo'g'im og'riqlarida eng yaxshi vosita hisoblanadi. Qoqo'ut osteoartritlarni davolaydi. Qoqigulning yangi gullaridan tayyorlangan tindirma, ya'ni nastoyka yuza qo'llanilganda papilloma, so'gal, husnbuzarlarni ketkazishda qo'llaniladi.